2026-yilda darvoza uyingizga zakaz qilmoqsiz. Darvozani nimasiga e'tibor berish kerak olayotganda, sifatli va sifatsiz darvozalar qayerdan ajratsak bo'ladi deganlarga bir boshdan darvoza purish akamiz bilan maslahatlar berib o'tamiz. Eng asosiysi, oilaviy o'zlari aka-uka sexda yasashadi. Shu ko'rib turgan darvozalarni ham ijtimoiy tarmoq orqali zakaz qilingan, egalariga bir boshdan chiqariladi. Undan tashqari zakazga chiroyli qilib berishadi. Hozir sizga birma-bir darvozalarning sifatlari, narxlari, listlari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, Charchamayapsiz, aka? Yaxshimisiz? Bundan oldingi Qandoq, sog'mi? videomizni 37 mingta odam ko'rdi YouTube'da. Juda ko'pchilikka ma'qul Bo'ldi. keldi. O'z vaqtida yetib boribdi, aka. Endi bir boshdan yana zakaz qilmoqchi bo'lganlarga sifatlari, narxlari, fasonlarini tanishtirib o'tsak, aka. Bo'ldi, tushuntiramiz. Xudo Xo'p, xohlasa mana mana qo'ldan boshlayveramiz. Bu 3 3 razmerda bu. 3 million 800 ming so'm. Shu turishi. Shu turishi kvadrat kvadrati bas, mana shu turishi 3 million 800 ming so'm. Xudo xohlasa kraskalari автомобильный, yaxshi kraskadan, xudo xohlasa. Buni agar xohlasa 4,5 million bo'ladi. Metlariga sariq нержавейка lar bor. Yopishtirib beramiz. Faqat 4,5 million bo'lib qoladi. Нержавейка siga pul Biz qo'shilib qoladi. нержавейка li varianti 3 million 800 ming so'm, xudo xohlasa. Bularimiz bor, mana ikkili lista bo'lgan, baquvvat. Bemalol xizmat qiladi. Ikkili lista qolganlaridan 2 barobar qalin bo'ladi. 1 kvadrat metri 750 ming so'mdan. Chiqaveradi. Kraskasi buni ham автомобильный, o'ta скромный chiqqan. Ko'pchilik haligi guli kam, unaqa bo'lsin deganiga to'rtburchak qilib, o'ta скромный qilib chiqarganmiz. 10 yildan keyin ham o'zgarib, har xil narsa Fasoni bo'lmaydi o'zgarmaydi. turishi. Fasoni har doimgidek yoqaveradi. O'zi nechi puldan nechi pulgacha chiqaveradi? O'zi, xudo xohlasa, bularni o'zi 1 million qilayotgandik. Shu kunlarda yangilik qilib, bu yil nima qish kelgani uchun 750 ming so'mga tushirib qo'ydik. Demak, xalqimiz uchun hamyonbop ozgina bo'lsa ham Hamyonbop bo'lib, ancha narxlarni tushirib, narxlarni tushirib qo'ydik. kraskalari ham автомобильный, xizmat qiladi, xudo xohlasa, zo'r. Xo'p, bu endi qayerga zakaz? Xudo xohlasa, unisi nimaga? Oltiariqqa olib boramiz Oltiariqqa uni. ketadi. Ha, bu Toshkentga bu. Ha, toshkentliklar zakaz qilishganmi? Ha, bu Toshkentga. Bunisi. Qanchada tayyor bo'ldi bu? Xudo xohlasa, buni 18 kunda bitirdik. 18 kunda. Narigini 8 kunda bitirdik. Ha, demak, o'sha listli darvozalarimiz jicha qo'l mehnat. Jicha qo'l mehnaticha qo'lda shu yerda har bitta elementini kesib joyiga keltiramiz. Keyin germetkalarini ham quritib sepamizda. U germetkani quritmasdan sepsak, ertaga kraskani ichida qolib ketadi, qurimaydi. Ana shunday Sifatsiz bo'lib qoladi. Sifatsiz bo'lib qoladi. Shunga Xudo xohlasa, e'tibor mana bunimiz o'ta chiroyli chiqqan. Qarang, bunday ko'rganingizda ham yaltillab, Ko'z quvnadigan. Bemalol haligi suv sepsangiz ham, suv sepib bemalol ishlataverasiz. Voy, Ish qiladigan darvoza. Mana bu 30 tillo свет. Tillo свет 1 litri o'zi 1 million so'm. Ha, demak, qimmatidan Qimmat. foydalaniladi. 1 litri 1 million so'm o'zi mana shu narsani o'zi. Mana biz ana shu narsalarni ayamasdan ana shu narsani ishlatganmiz. Tillo свет чисто si, tillo свет. Xudo xohlasa, mana глянцевый urganmiz. Yaltiroq, zo'r chiqqan, xudo xohlasa. Buni ham ikkili lista bo'lgan. Baquvvat bo'lgan ancha. O'ta baquvvat bo'lgan. Bunday bemalol urilishidan ham qo'rqmasdan uraveramiz. Chunki ishonamiz bu darvozaga. O'ta baquvvat, yaxshi xizmat qiladi. Germetkalarini ham zo'r qilib qilganmiz. Germetkalarni ham, xudo xohlasa, yuvganda chiqib ketib, har xil narsa bo'lmaydi. Buni 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan. 800 ming so'mdan chiqaveradi. 1 milliondan qimmat olayotgan narsalarimiz shular o'zi. Hozir yengil qilib qish kelgani uchun, 2026-yilga yangilik qilamiz deganingiz uchun siz bilan gaplashib, shuni yangilik qildik. Obunachilarimiz 800 ming uchun. so'm shu obunachilaringiz uchun. Demak, u obunachilarimiz uchun ham hamda shu pullar ham. Xo'p, endi, aka, bu qayerga zakaz bo'ldi? Buni o'zi Toshkentga ikkovsi, man uni bilaman, Ha, demak, Toshkent. ikkovsi Toshkentga bo'lgan. Ha, bu ham Toshkent. Toshkentga Ovora darvozamiz o'rnatib berish ko'p. bor, dastlabkilar. Dastlabki faqat vodiy bo'ylab bular bilan ham kelishdik. Yo'lkaga pul qo'shib berishadigan bo'ldi. Olib borib o'rnatib beradigan bo'ldik. Vodiy bo'ylab dastlabkamiz bepul, muammosi yo'q. Qayerga bo'lsa ham olib borib o'rnataveramiz. Faqat vohalarga, chunki Kelishgan biz holda. Ha, buni hozir man vohaga qilib beraman deb turib, buni 1 million 200 ming kvadrati desam to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun darvozaga o'zi ozgina foyda qo'yib turib, ustuna qilib, chunki biz akam, ukam Oilaviy. Oilaviy qiladigan odammiz. Oilaviy qilib, sal ustiga pul qo'yamiz. Mehnat Yurgizamizda, o'zi bularni aytyapman, 1 milliondan qimmat. Surishtirib, Lekin ko'rasizlar. 12 ta viloyatga xizmat bor, kelishgan 12 ta holda, viloyatga o'sha oz-moz kelishilgan pul holatda, qo'shilib ha. qoladi. Endi Toshkentga lekin qilib beraverasiz, aka, imkon qadar. Toshkentga endi Agar pul zakazga qo'shiladi baribir, ha. Chunki vodiy bo'ylab, xudo xohlasa, o'rnatib beryapmiz. Toshkentga yo'l kirasiga kelishamiz, telefon Ozroq. qilishaversin, yengil Imkon qilib qadar qilib beramiz. beriladi. Imkon qadar yengil Zamon qilib. qanaqasidan qo'yib Zo'r. beramiz? Zamoylar yaxshisidan qo'yib beramiz, xizmat qiladi zamoylar, xudo Zamoyda xohlasa. yaxshisidan Ha, qo'yiladi, zamoylarni aka, xudo xohlasa zo'ridan, chunki qimmat narsalar bular, yaxshi narsa. Ikkili lista bo'lgan, xudo xohlasa, shuning uchun zamoyni yaxshisidan qilamiz. Mana bu yangicha mana. Bemalol Yangicha ko'rsa fason. bo'laveradi. Bu yerda soplari, nimalari ham bor. 2026 Mana bu нержавейка da bemalol ertalab ishga ketyapti, sochini taraveradi. Sochini tarab, bemalol ketaveradi. Mana bu ham yangilik qilib chiqarganmiz. Bu ham ancha listni baquvvatlashtiradi aka. 2 yil, ha, bu ham baquvvat ancha shu edi bu. Shu edi mana. Ha, bemalol xizmat qiladi. Buni 1 kvadrat metri 850 ming so'mdan. Mana chiqaveradi. Lazerli qilib berishgan, xohlasa Lazerni yaxshi joylarini ham xohlasa yopib, xohlasa ochiq qilib beramiz. Lazerlarni ham olib borib kestirib, chiroyli qilib joy moslab olib kelganmiz. Hali bagatkada kesib bas, lazerda kestirib, bo'lgan. Chiroyli qilib olib kelganmiz. Xudo xolasa mana bu 2 qavat bunisi. Ichiga spiklabatalar tiqib, demak shumkali bo'lgan. Shumkali bo'lgani bu. Yo'lda betida yashaydigan. Ha, bu 2 qavat bo'lgan shumkali. Hali yo'lda bo'yida bo'lsa, uyi ichiga har xil ovozlar eshitiladi, nima bo'lmaydi hali, shumda nima bo'ladi. Xudo xolasa ana soplari ham bor, nejevekali varianti. Ana bemalol bunday olib ko'rsatsangiz bo'ladi. Lazerni chiqadi endi aka. Bularni 1,5 million qilyapti, 1 million 250 mingdan qilib beryapti. 250 dan. Endi mana shu lazerlari ham list hisobida o'tadi aka. Ha, buni hozir tayyor listni, o tayyor listni olib borib lazerda kestiramiz. Lazerga qo'shimcha pul ham beramiz hali bunga. Xizmatiga. O'sha xizmatiga pul ham beramiz, lekin mayli mashina ichida bo'lsin, asosiy 2 qavatligi. 2 qavat bo'lib, shumka qilib, ichiga spiklabatalar tiqqanmiz. Bemalol bunday ko'rsa ham, uyga o'rnatsa ham barakali qiladi. Aka ichiga qop tiqilmagan, o'sha aytganimizdek, hali internetda ham ko'rgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqda shumka qilib berdik deb turib, qopda ishlamaydigan narsalarni ham tiqib yuborishdi. Yo'q, yo'q, xudo xolasa spiklabata bor, shunday ko'rsataman turibdi ichkarida. Spiklabata ishlatamiz, постоянный. Spiklabata undan qop har xil narsa, musur-pusur tiqmaymiz biz, чисто ichiga spiklabatalar tiqib nima qilganmiz. Mana odamlar uchun mana yengilroq variantlarimiz ham bor mana. Hamyon darvozalarimizni ko'rsatsak, mana bu yerda sexlarimiz bor, bolalar soqatda sinishyapti. Xo'p, bulari qanaqa bo'ladi? 1 kvadrat metri 400 ming so'mdan. 3,5 ga 3,5 4 million 900 ming bo'ladi mana 4 million 900. Lekin puliga yarasha xizmat qilib beradi. Puliga yarasha xizmat qilamiz. Hozir buni chiqarishimizdan sabab ko'pchilik yangi cheklarga chiqyapti aka, qiynalyapti hozir aka. To'g'risida yangi chekka chiqqanda ham bular 10 yil xizmat qilaveradida. Chekka chiqqandan keyin sal o'zini tiklab olib, keyin qimmatrog'ini qildiraveradi. Yaxshi xizmat qiladigan mana bunisi ham mana 400 mingdan 1 kvadrat metri. 400 ming. 4 ga 3,5 5 million 600 ming so'm. 4 ga 3,5 5 million 600 ming so'm. Mana shu ham katta darvoza. Katta darvozamiz shu narx chiqadi. Ha, bemalol xizmat qilib, qoyil. Nima qiladi? Ko'rganlar o'zi 7 yo 8 millionlik darvozada o'ylaydi. O'zi mana o'zi hozir ishonishaveradi. Ancha 500 ming qilyapti kvadratini. 400 mingga tushirdik, nimaga hozir sal qish kelgani uchun o'zini iziga bo'lsa ham, desa yengillik qilib, chiroyli qilib beramiz. Mana bunisi bor, bunisi ham 5 million 600 ming bu ham mana. Xudo xohlasa bu ham bemalol xizmat qiladi. Tevalari ochiq, lazerni stanovlarga olib borib, lazerlarda chiqarib, joyiga moslab qo'yganmiz. Xudo xolasa xizmat qiladi bu ham. Endi ko'pchilik bularni olib, ota-onasini umradan olib kelyapti. Shunga pul zarur bo'lyapti desa. Katta puli yo'q, 15 million desam, bu joyga razmerga tushadigan darvozalar 15 millionda endi. Aslida endi sal ota-onam kelishga chiroyli qilib qo'yaman uyda deb remont qilyapti. Mana shuni xudo xolasa olmoqchi bo'lganlarga sotaveramizmi? Sotaveramiz. Hozir endi zakazlarimiz nima? Bitta mana mashi. Ha, mana mashinamiz o'rnatib berib, qolganlar zakaz. Qolgan zakaz. Buni razmerini aytib beringmi o'sha? 4 ga 3,5. 4 ga 3,5. 5 million 600 ming. O'rnatib berilaveradi. O'rnatib beramiz. Agar kelib o'zim olib ketaman, sutanba o'rnatib olaman, narxini o'tib beramiz. Ha, yengillik qilib beramiz, o'tib beramiz. Mana bunisi bu so'xga tayyorlaganmiz buni. Bu zakaz. Buni ham 1 kvadrat metri 400 ming so'mdan. Xudo xolasa bemalol xizmat qiladi. Yaxshi tepalari ham hali chiroyli lazerda qo'yilgan, har xil arzon narsa tiqilinmagan. Xudo xolasa yaxshi varianti. Xudo xolasa telefon qilishsa arzon qilib, zo'r qilib tayyorlab beramiz. O'rnatib beramiz. Vodiy bo'ylab dastlabkamiz bepul o'rnatib beramiz. Qolgan o'lchashlar ham bepul. O'lchashlar ham bepul. Qolgan viloyatlarga kelishi yengilroq qilib beramiz. Za endi nima qilmaymiz? Bo'lsa bizga ham jichalik yo'l kiradan nima bo'lib qolsa yaxshi. Endi hozir sizni tushundim. Mana hozir bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz ham tushundim. Misol 1 millionlik narsani akamiz 1 million 200 dan dastlabki ustanovka ichida demayaptilarki, o'sha 1 million so'mdan dastlabkasi 200 ming 300 ming qo'shilib qoladi joyiga qarab deyaptilar. Sexni ham bitta ko'rsatib ko'ramizmi? Bo'laveradi. Ishonch tomonlama sexni ko'rmoqchi bo'lganlarga asosiy nimalardan ishlatilyapti deganlarda ikki tomonda sex bor. Ikki tomonda seximiz bor, bag'da. O'taveramiz. Xo'p, asosiy shumkaga nima solinadi? Aka shunaqa insofsizlar ham bor, o'sha qopni ham sovorishibdi, ijtimoiy tarmoqda ko'rdik. Yo'q, u bizda u qop bo'lmaydi. Mana aka, xudo xolasa. Spiklabata chista mana kesib, ichiga to'g'ri nima qilib qo'yilganda mana olganmiz. Spiklabata chista. Ha, demak. Mana tushungan bo'larkan-da u. Tushungan, bilgan odam qalin-da bu, yupqa narsa emas. Bu havoni zo'r ushlab beradi. U hali musul narsalar qilib, bunday narsalar qilinmagan. Xudo xolasa, Hozir bu zakasimiz qayerga endi? bu zakasimiz Andijonga bu. Andijonlik akalarimizga. Ha, Andijonga endi kraskali jarayonga endi chiqyapti, xudo xolasa. Tayyorlanyapti. Ha, kraskali jarayoniga endi chiqyapti. Svarkali ishi tugadi. Xudo xolasa kraskaga chiqyapti. Buni ham olib kelganimizga 4 kun bo'ldi. Уже Xo'p. kraskasiga chiqyapti, xudo Aka, xolasa. kelmoqchi bo'lganlarga bitta manzilda aytib qo'ysangiz, sexingizga kelib zakaz qilmoqchi bo'lganlarga. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Kammina taxta bozorini atrofida Bahor ko'cha bor. Lokatsiya tashlab beriladi. Tashlab beramiz lokatsiya. Ha, bemalol kelib, xudo xolasa bexijolat, eng asosiysi o'zimizni akalarimiz, o'zimizni mahalladagi ustalar xijolat bo'lmasdan bemalol ishonch tomonlama kelib zakolat. Nari qalinlarni ko'ramiz. O'shanda yuravringni qalinda kraskadan oldingi jarayonlarini ko'ramiz. Ularni ham ko'rsatib bersak. Bo'ldi. Ularni ham qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu yerda ham darvozalar tayyorlangan. Mana sepilayotgan darvozalar, xudo xolasa haligi etapma etap chiqib ketaverar ekanda. Ha, bag'dan chiqib, aqa ishdan bo'lib, kraskasini nima bo'lib bitkazib, Etapma etap ketaverar ekan. holatiga qarab, mana metda ham teryapmiz, nimalari bag'da ham xudo xolasa kraska xonamizga o'taveramiz. Kraska xonamiz Endi nariyog'ida. Kraska xonamiz bor. Xo'p, kraska xonamizga ham o'tadigan bo'lsak, demak, bitta tomondan svarka bo'lib chiqadi, bitta tomonda Ha, chunki отдельный Kraska отдельный xonalarimiz, xudo xolasa. Ha, bu tomonga alohida qilib qo'ygansiz. Ha, u kraska xona bilan svarka xona отдельный bo'lmasa bo'lmaydi. Shu shum hali issiq bo'lishi kerakda bu havo nimada? Tez qurish kerakda. Ha, u hozirgi bo'lsa ham holatda. kraska chayilib qoladi. O'shani hisobiga Kraska xonamizni ham hozir sizlarga ko'rsatamiz. Kraskani kraskadan oldingi jarayonlarimiz mana kelaverasiz. Kraskaga tayyorlanyapti. Mana endi aka. tayyorlanyapti. Endi hamma yo'g'ini nima qilib germetkalari bo'lib, xudo xolasa keyin qilamiz mana shu yerdan sekin Bu qayerga endi chiqyapti. bu zakaz? Bu xudo xolasa bu ham Andijonga. Necha pullik chiqadi mashinasi? Buni 1 kvadrat metr 800 mingdan chiqdi. 800 2 mingdan. lista bo'ldi. E, qo'y. Endi xudo xolasa shumkalarni qilib, germetkalarni qilib Beriladi. chiroyli qilib qo'yamiz. Pastda nomerlar bor, aloqaga chiqinglar, chiroyli holatda Telegram, WhatsApplar bor, chiroyli qilib berishadi. Barcha turdagi darvozalar rasmini tashlasini shu fasonlarda qilib beriladi. Eng asosiysi temir sohasi bo'yicha noldan uylayni навес deysizlarmi, darvozami, perelami, kazinomi, hamma narsani Hamma yo'q qilib beraveramiz. akalarimiz bitirib berishadi. Kaziro, panjara, perilla, qanaqa xizmat bo'lsa svarka sohasida qilib tayyorlab beramiz.